Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bugun 27-iyulni biza navbatdagi kotellarimizni доставка ga tayyorladik. Xudo xohlasa, bu kotelimiz 5 комнатный, korpusa kvartiraga qo'yiladi. 100 kvadrat ekan bu. Kotelimizni quvvati 10 200 kvadratdan quvvat yetadigan kotellar bo'ldi bu. Ko'rishingiz mumkin. Yonida 300 350 kvadratga bo'ladigan kotelimiz. Yonimizda 400 450 kotelimiz tayyor oldi. Buni Xudo xohlasa, yerlarni nazar beramiz. Так, bizada yana bir yangilik. Xudo xohlasa, yana медный труба naya kotellarimizga двухконтурный котёл etib ishlasak. Bu ham отопление, ham баня ishlab beradigan котёл bo'ladi, Xudo xohlasa. Videolarimizni ko'rib borsangizlar, ko'rib o'tamiz, Xudo xohlasa, jarayonlarni. Biza коммерческий, экономический котёлlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Shunday qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz, Xudo xohlasa.